Hamdam bitti yoki ikkita qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin shular. Lekin Hamdam qilgan shularsin birontasini gruppada aytmaganmiz biz. Oxirgi qilganlarimiz man qilganman hammasini. Gulini qilganman. Maktubani qildi Hamdam. Qolgan otang rais o'zi bu oxirgi qilgan narsalarni Gulini masalan o'zim ijodim o'zim qilganman. Endi zo'rib ketgani omadini bersin birinchi ochirit. Chunki nima deydi? Ana o'shana qanaqadir bir yangilik yo'l qildi-da. Odamlar yoqadigan. Shu san'atkor ro'zi hamma san'atkor deyim shu. Ko'pchilik masalan sponsor bilan ishlaydi boshqa qiladi-ku. Bitta ikkita narsa qilib ko'radi, pul ketyapti-yu. Qaytmayapti, ko'tarilmayapti. Boray deydi, pul chiqmaydi-da. Pulim havoga uchiraveraman deydi. San'atkor bilib bo'lmaydi, qaysi qo'shig'i tortib ketadi. Bitta qo'shiq tortib ketsa bo'ldi. Lekin u narsani ushlab turish ham bor. Chunki masalan mana Mangoda hup chiqib oldi-ku. Mango bo'lgan payt zo'r chiqib oldi-da, bo'ldi olib ketolmadik. Men masalan qanaqadir yo'l qilyapman, u qanaqadir yangilik qilib eskicha o'sha masalan mo'ylovlab qo'yib kloshlab qildi, zo'r xalqqa yo'q.